Assalomu alaykum. Humoinews kanalining doimiy ravishda kuzatib boruvchi aziz obunachilari. 11-yanvar sanasida hafta kuniga seyshanba Samarqand viloyati Paxtachi tumani Kalil mol bozoridan ona bola sigir narxlarining ikkinchi qismi hamda yosh g'unojinchalar mayda mollar narxini tanishtiramiz. Kanalimizda birinchi bo'lsangiz, obuna bo'lib, qo'ng'iroqcha tugmasini yoqib qo'ysizlar. Mehnatimizni qadrlab bitta like bosib qo'ysizlar, yanada xursand bo'lardik. Qani unda biz videolarimizni boshladik. Sal yorug'roq ham chiqib oldik mana. 8 million kam bor aytilyapti bozorda. Bolasi novvozchi ekan. Aka nechinchi bola bu? Aka nechinchi bolasi? Birinchi bolasi. Hali birinchisimi? Qancha spir aka bu? Shved. 2 mahal spir 6 litr. 6 litr. 6 litr suvi bor deyapti. Har kuni 2 mahaldan. Orqadan bitta ko'rsataman. Hozir og'riqroq sigir. Aka bozor nech pul so'ra? 72 so'rayapti. 7 milyon 200 gacha chiqdi bermadingiz. 72 so'rayapti, 8 deyapti. Bo'ldi, bo'ldi. Hamida zo'rlari bor ekan. Bu narx qancha ekan aka? 200 gram. Aka qancha so'rayapsiz? 2 litr. Aka qancha so'rayapsiz? Tilimga chiqarasanmi? Ha? Bizni chiqarasanmi? Ha. 16 million so'm aytilyapti. Qizil shapkani ham qichi, qara. Kimdan kelyapti, qara. Bolachasi ham ancha sifatli. Ha, uni qo'l. Oq bosh. Siz bunday qilib turing. Xo'p. Sigirda sifatliroqlaridan ancha ko'rib o'tiramiz. Qancha ekan aka bu bolasi? Kallasini kuytadi. Ha, ana bolani ham bo'ladi. O, anish bo'lib chetga. Qatir qatir bo'lib. 18 million aytilyapti. Bolasi novvozchi. Bozor 15 million qilyapti. Sigirda orqalarini ko'ringizlar. Qancha spir aka bu? 15 litr. Bemalol kafolatdan 15 litrga. Bolasi nechchi bu? Nechinchisi bu? 40 chiqdi. Sifatli ekan anchalik. Tagida yurganmi deyman ha? Sifatdan qarashib. Nech pul deyapsan? Aytdim. Yaxshi. Yana davom etamiz. Yaxshi variantlardan ko'rib ketaverik. Aka qancha so'rayapsiz buni? Himoyingiz aka? Ha? Himoyingiz. Himoyingiz? Qancha so'rayapsiz aka? 12 deyapmiz. 12 deyapmiz. 12 million aytyapti ha? 12. Sigirda ichida bo'lsa 4 kishi. İçinde bolası hem var mı? Sihir bana törtüncüsü. Bolası gelmez ki. Bolası... Sütü bu. Törtüncü bolası. 8 litre sütü kefalet bir anız ya. Bak ya bir minit. Bazar 11 milyon kıl yaptı. Ha? Hiç öyle ki içinde ki? 4 öyle. Şimdi de hazır. İçinde ki bolası 4 öyle ki yaptı. Bolası neymiş? Bolası onacın mı? Onacın ha bolası. Onacınca. Törtüncü bolası. Ha, törtüncü. İyi çıkarı isteyen bol. Bolanın sihirde içinde. Tört oylik bu. Sihirde içinde tört oylik. Gel yok. Hakan ne iş bulursa bir aslında bunu. 11 milyona bir mi yapma? 11 yarım olsa bir ama sihir. 11 yarım olsa bir la da. 11 yarım olsa bir la. 11 milyona bir mi abi? Hazırım kirinci bu. Yakşı gel yok. Hakan bazar versin. Azizlar, obunachilarimizni salom tabriklari bor ekan Rossiyadagi yurtdoshlarimizga. Ha, yo, Rossiyada yo'q, bu yoqdagi. Ha, ha. Rossiyaliklarga salom. Musofirdan ko'rayotganlarga salom hamma. Hammaga. Narx-navo qanday akalar, zo'rmi? Narx-navo zo'r, yaxshi o'zgardi. Yaxshi. Mayli akalar, charchamaysizlar, ishlar omad. Xo'p, akalar, davom etamiz. Bolasi novozchi. Nechinchi tug'ilish aka bu? Ikkinchi bolasi ekan. 12 million so'm aytilyapti. Bozor nechi pul qildi aka buni? Bozor qancha qildi? Bozor? 9,5.
Qancha spira aka bu? 6-7 litr. Seriyozmi? Ha, 6-7 litrga beradi. İkinci bola deyiz mi? Ha. İkinci bolası. Azizlar, maydonlar narxlarini ham bir bozor o'rtasida olib ketaverdik. Xunojinchalar 3,5 million so'mdan bozorda aytilyapti. 2 million 700 ga bu. Bu ham xunojinmi? Bozor nech million berdi bularga? 3 million. 3 million. Bunisi ham 3 million. 16 so'ralyapti, 22 so'ralyapti. 3 million birinchi so'ralyapti. 31. Bunga 3 million so'ralyapti. Yaxshi. 31, bu 26. Bu chi? Bu 22. 2 million 200 so'raldi bunga. 2 million 200 ming so'ralibdi mana shu yosh kenasiga. Aka, sizning qancha? 2,5. 2,5. Bozor nechpa qildi aka bu? 2 million. 2 million so'raldi. Yoshgina buzoqcha mana bu. Kichkinagina, sal oriqroq. Yana davom etamiz. Akalar qancha ekan bu? Obshay aytoring. Nech bo'ldan? 2,5 deyapti. 2,5 aytilyapti. 3 million deyapti. Bunisi 3 million. Sal rangi. Bu 3 million deyapti sarig'i. Mana bu 3,5 million, bunisi sarig'i. Kami bor. 3 million kami bor. Bozor nech bilan qildi aka endi? Men buni 3 million so'rayapti. 3 million, 2 million 600. Bunichi? Buni 2 million 700, 3 million 800 farqi chiqdi. 2 million 800gacha chiqdi. Yaxshi aka. Mayli, bozor bersin, charchamanglar. Mayli, sog' bo'ling. Xo'p. Aka, narx qancha ekan bular? Aytaveringlar bir. 6 million ekan. Nechlasi? Ikkilasi. Ha, ikkilasi. 3 milliondan demak. Bozor nechpa qildi aka? Bozor 5 ham beryapti, 53 ham beryapti. 5 million, 5 million 300dan qilyapti bitta joyga. Yaxshi. Aniq aniq. Shurasanmi? Ha, ha. Ha, bo'l, uyaltirmang bolachani. Xo'p, azizlar, davom etamiz. Ona bola sigirni sifatlaridan. Orqa taraflarni bitta ko'ringlar. Aka, narx qancha ekan? Sabr aka. Qancha so'rayapsizlar? Jiyan oqaniki bir. Qanday aka? 15 million so'rayapti. 15 aytilyapti. Bolasi nima aka? Ho'kiz, novoz. Oyoqni bosib olmasin. Bolasi novozcha. Qancha suti bor buni aka? 15 litr suti bor. Bu nechinchi bola endi? 4-chi bolasi ekan. Bolasi novozcha. 15 million so'm aytilyapti. Aka, bozor qancha qildi? Men 12 so'rayapman, jiyan, 12. 12 so'rayapsiz. Ha, egalari 15 aytayapti, 12 million so'm so'ralyapti bozordan. Sigir ancha zo'r sifatli ekan. Yosh-yoshgina xunojinchalarimiz. Aka, nech puldan so'rayapsizlar buni? 4 million. 4 milliondan. Bozor nima edi aka? 9,5 so'rayapti. Xunojini ekosi ham. 3,5. 3,5. Bu qancha aka narxi? Hozirroq qo'tir tushib qolibdi-ha? Ha, endi sinak. Dorilarni qilib qo'ysa yaxshi bo'lib ketadi. Yaxshi. Aka, bozor bersin. Orqalarini bitta ko'ringizlar-chi mana.
Hop. Aka narx qancha ekan buni? 3 yarim deb. 3 yarim deyapsiz. G'onajimmi bu ham? Bozor nima edi aka? Bozor 3 million 100 qildi. Qach? 3 million 100 qildi mana. Necha oylik bo'lgan aka bu? 6 oylik bo'ldi-da. 6 oyliklar shamanda chiqib qoladi, ha? Yaxshi. Yakkan sigirmi o'nojimi? Men balatchalar ko'rdim. Aha. Sizdan chug'ur o'tdi, yutdi. Nima deb ko'rdim? 4 million 400 ming so'mga berdi bizga. Himoyinoz deb yozing. Ha? Himoyinoz deb yozing. Tushunmadim. Himoyinoz. Himoyinoz. Xo'p, azizlar, davom etamiz. Mana u mana shu bilan egiz tutgan sigir. Bu rostdan o'zini bolasimi? Seriyazmi? 17 million. Ya, yo'q lekin. 14 millionga yo'q. 17 million aytilyapti. Qancha berdingiz aka bozor? Ikkasi ho'kizchi. Ikkasi ham ho'kizchi. Navozchi ekan ikkalasi ham. Egiz. Gap yo'q lekin. Egiz balachalari bilan. Yakka ham sotaverasizlarmi? Sotaveramiz yakkaga. Qancha sisi bor buni? Kamroq, to'ldirdim. Kamroq bolasidan ortmaydi. Ha, balasidan ortmaydi balasi. Sigir qochgan ham. Yaxshi. Ash bala, olay egiz tug'dirish. Uni 4 million 300 ga bermayapmiz. 4 million 300 qilyapmiz. Bermayapsizlar, ha? 5 litr sut beradi. 4 million 900 bo'lsa beramiz. 4 million 900 bo'lsa beringlar. Bu yakkami? Yakka. Bolasi qayda aka buni? Uyda bolasi. Ha, alohida sotyapsizlar. Ha. Shunarli. 4 million 900 bo'lsa berasizlar. 4 million 900 bo'lsa sotamiz. Yaxshi aka, buyursin mana. Savdosini bersin. Nimaga? Televizorga. Yakkami aka bu? Ha? Yakkami? Yakka, bo'g'oz. Bo'g'oz 10 oylik, 7 oylik. 7 oylik bo'g'oz 10 oylik. 16 million deysizmi? 16 million so'm aytilyapti. 15 million 200 ming so'rayapti. 15 million 200 zo'r naqdlar ekan, ha? G'onajim qara do'stlar, bu sigir bo'lsa vaqti tom bo'ladi. Xo'p, ancha novcha. Orqalari ozroq uzunroq ekan, orqasi baland. Oldi ozroq pastroq. Xo'p, g'onajim. Gap yo'q lekin 15 million 200 ming so'mgacha bozor chiqaribdi narxini. Gapirtiring. Bu azizlar, oldi umuman g'onajimning sifatlaridan ko'raveramiz. Aka, qancha so'rayapsiz buni? 15 millionmi so'rayapsiz? 15 million. 15 million? Aytilyapti-a? So'ralyapti, bermayapti. So'rayapti, bermayapti. Gap yo'q lekin. 15 million so'ralyapti, berilmayapti. Hali g'onajin, a? Necha oylik bolasi ichida? 1 yosh. Yoshi 1 yosh bo'ldi. Yaxshi. Qayda ana zoti? Kechga tomosha qilaman aka bular. Bo'ldi, bo'ldi akalar, gap yo'q mana. Qulashitdim, cho'qmi? Mana tushaydi mana. Narx qancha buni? 6.5 aka. 6.5 deyapsizlar. Kechirib beramiz, ko'ring. Bunisi qancha bu? 5.5. 5.5 bu yakka sigirlar, ha? Ha, bunisi homilador. Yakka sigirlar, buni shoxiga nima qildi? Shoxlashganda aka. Sinib qolgan. Qancha bo'g'oz bu? Necha oylik? 8 oylik bo'g'oz. Oh, oh, hey. Loyga botib-botib video olyapman, azizlar, mehnatimizni qadrlab. Videoga bitta like bossa qo'ysangizlar, xursand bo'lardik. Ha, jiyanim bo'lib chiqqan ekan. Ha, jiyan bu qancha berdi bozor? Ha? Bozor necha pul berdi? 5 million 600. 5 million 600 berdi, ha, mana shunga. Gap yo'q, savdolang bersin. Xo'p.